Viloyatimiz va respublikamizda ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar. Vaqt informatsion dasturida. Assalomu alaykum. Viloyatimizda hamda respublikamizda ro'y berayotgan eng so'nggi voqealar tafsiloti bilan efirda Vaqt informatsion dasturi studiyada Urufjon Rozmetov. Urganch shahrida joylashgan O'zbekiston ko'z ojizlar jamiyatida shaxmat va shashka sport turlari bo'yicha musobaqa tashkillashtirildi. Dastlabki lavhamiz shu haqida. Xabaringiz bor, 3-dekabr xalqaro nogironlar kuni deb belgilangan. Shu munosabat bilan respublikamizning barcha hududlarida tadbirlar o'tkazilmoqda. Jumladan, kuni kecha Xorazm viloyati ko'zi ojizlar sportini rivojlantirish federatsiyasi tashabbusi bilan Urganch shahrida joylashgan O'zbekiston ko'zi ojizlar jamiyatida shaxmat va shashka sport turi bo'yicha musobaqa tashkillashtirildi. Mahalla xayriya jamoat fondi Urganch bo'linmasi hamda O'zbekiston ko'zi ojizlar jamiyati bilan hamkorlikda 3-dekabr nogironlar kuni munosabati bilan tadbir o'tkazilib, Fond shahar bo'linmasi tomonidan 10 nafar ko'zi ojiz fuqarolarga sovg'alar ajratildi. Mana bugun nogironlarni xalqaro nogironlarni himoya qilish kuni 3-dekabr kuni oldidan ikkala tadbirni birdan o'tkazmoqdamiz. Mana mahalla xayriya jamoat fondini viloyat bo'limi, shahar bo'limi tomonidan Bir qancha ko'zi ojiz fuqarolarimiz, ayollarimiz, yaxshi faol fuqarolarimiz taqdirlanmoqda. Sovg'alar bilan taqdirlandi. Shuningdek, musobaqa so'ngida g'oliblarga faxriy yorliq va esdalik sovg'alar topshirildi. Bu kabi tadbirlarni tashkillashtirishdan asosiy maqsad imkoniyat cheklangan fuqarolarimizga alohida e'tibor qaratish va ularga doimo davlat tomonidan moddiy va ma'naviy ko'mak berilishini anglatishdan iborat. Pirotexnika vositalarining noqonuniy aylanmasini oldini olish maqsadida viloyat ichki ishlar boshqarmasi bojxona organlari tomonidan profilaktik chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Yangi yil arafasida dunyo bo'ylab pirotexnika vositalaridan foydalanish avj olishi lahzalik zavq ortidan tashvishli va hattoki qayg'uli holatlarni sodir bo'lishi bayramga yarashmaydigan holat ekani hech kimga sir emas. Mamlakatimizda pirotexnika buyumlari muomalasi bo'yicha samarali davlat nazorati o'rnatilishi eng avvalo fuqarolar manfaatlarini himoya qilishda, xususan ularning salomatliklari va jamoat xavfsizligini ta'minlashda muhim rol o'ynaydi. O'rnatilgan amaldagi tartiblarga muvofiq respublikada pirotexnika buyumlari muomalasini litsenziya lash joriy etilgan. Ammo ayrim fuqarolar qonunchilikda mustahkamlab qo'yilgan ushbu normalarni bensimay, yangi yil yaqinlashgan sayin pirotexnika vositalarini respublikaga olib kirish va noqonuniy savdosi bilan shug'ullanib, mo'may daromad olishga urinishmoqda. Bojxona organlari tomonidan pirotexnika vositalarining noqonuniy aylanmasiga qarshi tizimli ravishda kurash olib borilmoqda. Xususan Xorazm viloyati bojxona boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bo'limi tomonidan oldindan olingan ma'lumotlarga asosan viloyat Davlat xavfsizlik xizmati va Milliy gvardiya xodimlari bilan hamkorlikda pirotexnika vositalarining noqonuniy aylanmasini oldini olish maqsadida Urganch va Xiva shahri hamda Xazarasp tumanlarida tezkor tadbirlar o'tkazildi. Bugungi kunda pirotexnika vositalarini qonunga xilof muomalasini oldini olish borasida Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, bugungi kunga qadar 14 ta holat aniqlangan bo'lib, qonuniy tartibda rasmiylashtirildi. Xususan Xazarasp tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida fuqaro NN va RSlar 115 qutidan jami 6900 dona pirotexnika vositalarini noqonuniy ravishda sotayotgan vaqtida to'xtatilib qolindi. Urganch shahrida o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida fuqaro SHA 170 qutidan jami 10200 dona pirotexnika vositasi hamda 7 talik 2 dona, 16 talik 1 dona salyutlarni sotayotgan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan to'xtatilib qolindi. Xuddi shuningdek Xiva shahrida o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida fuqaro MK 150 quti jami 9000 dona va fuqaro RM esa 280 quti jami 18000 dona pirotexnika vositalarini sotayotgan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan to'xtatildi. Hozirda mazkur holatlar yuzasidan bojxona organlari tomonidan surishtiruv harakatlari davom ettirilmoqda. Xabaringiz bor, Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi va transportda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasi bilan hamkorlikda har haftaning chorshanba kuni temir yo'llarda xavfsiz kun profilaktik tadbiri o'tkazilib kelinmoqda. Navbatdagi lavhamiz shu haqida.
Sir emaski, har bir mamlakat iqtisodiyotining qon tomiri bu shubhasiz uning temir yo'llaridir. Tabiiyki, po'lat izlari kirib borgan yerlarda infratuzilma yaxshi rivojlanadi. So'nggi yillarda temir yo'l sohasini jadal rivojlantirish bo'yicha prezidentimizning qator qarorlari qabul qilinib, sohani yanada rivojlantirish uchun barcha imkoniyatlar yaratilmoqda. Xalqimizning noyob boyligi hisoblangan ushbu transport vositalarini harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida viloyatimiz hududida karantin vaqti bo'lishiga qaramasdan Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi Transportda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasi xodimlari va Xorazm mintaqaviy temir yo'l uzeli xodimlari bilan hamkorlikda o'zlarining burchlarini to'laqonli ravishda ado etib kelishmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017-yil 14-aprel kunga PK 2833 sonli huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurashish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori asosida temir yo'llarda xavfsiz kun profilaktik tadbiri o'tkazilib kelinmoqda. Xuddi shunday tadbir 2020-yil 2-dekabr kuni Transportda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasi Xazaras bekatidagi bo'linma xodimlari va Xazaras bekatidagi temir yo'lchi ishchi xizmatchilari bilan hamkorlikda vokzalda yig'ilish o'tkazilib, tadbir davomida xizmat ko'rsatish hududlarida jinoyat, huquqbuzarliklar va temir yo'l bilan bog'liq baxtsiz hodisalarni barvaqt oldini olish yuzasidan profilaktik tushuntirish ishlari o'tkazilib, fuqarolarga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy jinoyat to'g'risidagi kodeksining transportdagi yo'l xo'jaligi va aloqa sohalaridagi huquqbuzarliklar uchun ma'muriy javobgarlik belgilangan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining bir qator moddalari aks ettirilgan maxsus ogohlantirish xatlari va eslatmalar tarqatilib kelinmoqda. Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi transportda xavfsizlik ta'minlash boshqarmasi xizmat ko'rsatish hududi 196 kilometrni tashkil qilib, ushbu hududlarda har chorshanba kunlari temir yo'llarda xavfsiz kun tadbirlari olib borilmoqda. Jumladan, bugun Xazarasov hamda Pitnek temir yo'l bekatidagi bo'linma xodimlari bilan hamkorlikda aholi orasida profilaktik ishlar olib borildi. Bundan tashqari Xazarasov tumanida joylashgan 23-chi sonli 10 o'rta ta'lim maktabida o'quvchilar orasida profilaktik tushuntirish ishlari olib borildi. Bundan tashqari tadbir davomida reydlar o'tkazilib, fuqarolar tomonidan temir yo'lning belgilanmagan joylaridan kesib o'tish hamda yosh bolalarni qarovsiz qoldirish va temir yo'l atrofida chorva mollarini boqish kabi sodir qilingan huquqbuzarliklar aniqlanib, qoidabuzarlarga qonunda ko'rsatilgan tartibda choralar ko'rildi. Qoidabuzarlarga qarshi keskin kurash olib borish faqatgina temir yo'lchilar yoki huquq-tartibot idoralari xodimlarining vazifasi emas, balki barcha fuqarolarning burchi bo'lmog'i zarur. 3-dekabr xalqaro nogironlar kuni munosabati bilan Xalq demokratik partiyasi Xorazm viloyat kengashi tomonidan Xiva tumani va shaharlaridagi imkoniyati cheklangan fuqarolar holidan xabar olindi. Navbatdagi lavhamiz shu haqida. O'zbekiston Xalq demokratik partiyasining saylov oldi platformasida pensionerlar, mehnatga layoqatsiz nogironlar, yetim yesirlar va aholining mehnat qila olmaydigan boshqa ijtimoiy guruhlari hayotiy ehtiyojlarini to'laqonli qondirilishini kafolatlovchi pensiya ta'minoti va ijtimoiy nafaqalarning samarali tizimini vujudga keltirish, fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish organlarining tam ta'minlangan aholi qatlami, birinchi navbatda nogiron va yolg'iz keksalarga moddiy yordam berish, imkoniyatlari va huquqlarini kengaytirishga ko'maklashish ustuvor vazifa vazifalardan biri etib belgilangan. Mazkur ustuvor vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi Xorazm viloyat kengashi tomonidan 3-dekabr nogironlar kuni munosabati bilan viloyatimizda mehr muhabbat oyligi o'tkazilmoqda. Ushbu munosabat bilan kuni kecha O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi Xorazm viloyati hamda Xiva shahar kengashi mas'ul xodimlari, xalq deputatlari, Xiva shahar kengashi deputatlari tomonidan hududda istiqomat qilayotgan nogironlar xonadonlariga yo'qlovlar tashkil qilindi. Sovg'a-salomlar topshirildi. Ular bilan yaqindan suhbat qurilib, mavjud muammolari bo'yicha qilinishi lozim bo'lgan ishlar deputatlar tomonidan nazoratga olindi. Xalq demokratik partiyasi deputatlariga, rahbariyatiga yana bir bor shuning bugun kelib bayramlar tabriklash uchun sizlarga katta-katta minnatdorchilik bildiraman. Shuningdek, xalq deputatlari Xiva tuman kengashi deputatlari tomonidan Xiva Muruvvat nogironlar uchun erkaklar internat uyida istiqomat qilayotgan qariyalar va nogironlarning holidan xabar olinib, ular uchun bayram sovg'alari taqdim qilindi. Tumandagi 10-son maktab o'quvchilari tomonidan tayyorlangan badiiy chiqishlar tadbirga o'zgacha shukuh bag'ishladi. San'atkorlarning kuy-qo'shiqlari tadbir ishtirokchilariga yaxshi kayfiyat ulashdi.
O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 4-dekabrdagi O'zbekistonda futbolni rivojlantirishni mutlaqo yangi bosqichga olib chiqish chora-tadbirlari to'g'risidagi PF 5887-sonli farmoni va Xorazm viloyati hokimining 2019-yil 10-dekabr 740 KA sonli qarorining ijrosini ta'minlash maqsadida viloyat xalq ta'limi boshqarmasiga qarashli umumiy o'rta ta'lim maktab o'qituvchilari o'rtasida sportning mini-futbol bo'yicha viloyat hokim kubogi musobaqasi tashkil etildi. Ushbu tadbirni o'tkazishdan asosiy maqsad Xorazm viloyati xalq ta'limi boshqarmasiga qarashli umumiy o'rta ta'lim maktablari o'rtasida sog'lom turmush tarzini shakllantirishdan iborat. Viloyatimizda sportning mini-futbol turini targ'ib qilish va uni ommalashtirish, viloyat xalq ta'limi boshqarmasiga qarashli umumiy o'rta ta'lim maktablari o'qituvchilari o'rtasida Xorazm viloyati hokimi kubogining sohibini aniqlashdan iborat. Mini-futbol bo'yicha viloyat hokim kubogi musobaqasi uchrashuvlarini viloyat futbol assotsiatsiyasi tomonidan tasdiqlangan hakamlar boshqarib bordi. Tadbir so'ngida musobaqada ishtirok etib g'olib bo'lgan ishtirokchilar taqdirlandi. E'tiboringizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Oldinda ob-havo ma'lumotlari bilan tanishishingiz mumkin. Hozircha xayr, salomat bo'ling.